Navbatdagi lavhamiz ham ta'limga oid. Jondor pedagogika kollejida hozirgi kunda 412 nafar o'quvchilar tahsil olishmoqda. Ularga sifatli va zamonaviy ta'lim tarbiya berish maqsadida turli innovatsion dasturlar yo'lga qo'yilgan. Hozir shu haqda. Barkamol avlod tarbiyasiga millat kelajagi sifatida qaraladigan yurtimizda ta'lim tarbiyaning quyi bo'g'inlari maktabgacha ta'lim muassasalari faoliyatini tubdan isloh qilish, ularning nafaqat moddiy texnik bazasini takomillashtirish, binolarni zamon talablari darajasida ta'mirlash, balki ta'lim tarbiya jarayonlarini ham yangi bosqichga ko'tarishga katta e'tibor qaratilmoqda. Shu maqsadda keyingi paytda maktabgacha ta'lim muassasalarini yuksak bilim va kasb mahoratiga ega mutaxassislar bilan ta'minlash, tarbiyachilar mehnatini munosib rag'batlantirish, ta'lim yo'nalishlariga yangi uslublarni joriy etishga ham e'tibor kuchaytirildi. Jondor pedagogika kollejida ham maktabgacha ta'lim tizimiga bilimli, yetuk kadrlarni tayyorlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Ma'lumot o'rinda aytish mumkinki, Jondor pedagogika kolleji maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi huzuridagi maktabgacha ta'lim agentligi tasarrufida. Hozirgi kunda kollejda maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachisi va maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachi yordamchisi kasblar bo'yicha kunduzgi, sirtqi, dual ta'lim shakllarida ta'lim tarbiya berib kelinmoqda. Kollejning maktabgacha ta'lim yo'nalishida tahsil olayotgan talabalarga zamonaviy ta'lim uslublarida tahsil berishni tashkil etish va yo'nalishda yetakchi davlatlar tajribasini tatbiq etish maqsadida ochiq dars mashg'ulotlari o'tkazilib kelinmoqda. Navbatdagi namunali mashg'ulot kollejning katta o'qituvchisi Lola Sodiqova tomonidan O'zbekistonning buyuk arboblari mavzusida o'yinli ta'lim faoliyatini tashkil etish uslubidan foydalangan holda 16-22 guruh talabalari ishtirokida ochiq dars mashg'uloti o'tkazildi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida tarbiyachilarni masalan ilmlarni oshirib, mana shu har bir darslarda, ochiq darslarda bolalarga bilim berishlarini tayyorlamoqda biz. Men o'quvchilarimiz bugungi ochiq darsimizda buyuk allomalar haqida bolalarga bilimlarni, qanaqa o'gitlarini, nimaki qilgan ishlari bo'lsa, masalan, asrga tatolik ishlarini qoldirgan kitoblarini, manbalarini ta'lim tarbiyaga oid xos ravishda, mos ravishda bolalarga ta'lim tarbiya berib kelmoqda biz. Mashg'ulotda talabalar qiziqarli savol-javoblar orqali mamlakatimizda yashab o'tgan ulug' allomalar, olimlarning hayoti va qoldirgan ijodiy va ilmiy meros haqida bilimlarini namoyish etish barobarida yangi ma'lumotlarga ham ega bo'lishdi. Jondor pedagogika kollejining tarbiyachi yo'nalishida 2-kursda tahsil olaman. Bu yerdagi dars jarayonlari, o'qituvchilarni hammasini dars o'tishlari hammasi a'lo darajada. Yaxshi nasib bo'lsa kelajakda shu tarbiyachi bo'lib bolajonlarga yetuk komil inson bo'lib ilmli bo'lib tarbiyalanishiga o'z hissamni qo'shishni va'da beraman. Shu yerga o'xshab kirganimdan xursandman. Mashg'ulot jarayonida talabalarga maktabgacha ta'lim tizimiga qaratilayotgan e'tibor va bu yo'nalishda davlat talablari haqida boshlang'ich bilimlar berildi. Turli interfaol usullar orqali bolalarning jismoniy, ruhiy intellektual qobiliyatini shakllantirish uslublari haqida tushunchalar berildi. Bu kabi namunali dars mashg'ulotlari muntazam ravishda tashkil etilmoqda.